Har safar daraja oshgani sari u buzilib boradi. Men ishontirib ayta olamanki, siz bunaqa Minecraftni hali hech qayerda ko'rmagansiz. Qishloqqa, senga rostini aytsam, yuzni ora orada yuvib turish kerak. Peshonangdagi yana nima balo bo'ldi? Yuvib turish kerak yuzni. Quloqmi? Qishloqqa, senda quloq bormi? Menda ham bormi quloq? Yo'q, menda quloq yo'q. Men quloqsiz ekanman unda. Qishloqqa, sen kamroq fast food yeyishing kerak, semiribsan. Ayniqsa mana bu makaronchalari suvdagi. Bu makaron emas, qurt bu, qurt. Nima bu? Sen meni Sherlock Holmesga o'xshatib yuboryapsan shekilli. Odamlar o'zi shunaqa, millionta yaxshilik qilsang, bitta yomonligingni eslaydi. Yo, buni qaranglar, bu chiroylikkina kim bo'ldi? Voy la'nati, ikkita zombini bolasi, qishloqqa qochdik bu yerdan. Qayoqqa qochasan? Bitta bitta yo'yaman men bu g'ishtlarni. Mana senga g'isht. Yo'q, qochish kerak ekan. Bo'ldi, men tushundim, qochish kerak. Qoch, Creeper. Sen ko'rib turgan yerlarning barchasi bizga tegishli. Ku, anavi qorayib turgan yerchi? U yerlarga esa kompyuterning kuchi yetmaydi. Rasmga ol, rasmga ol. Bu yoqqa kelcha, xuddi boshingni hozir shart ochib miyasini olsa bo'ladigandek. Endi to'xtanglar, buni ham tagida lava bo'lsa. Ye, bo'yning ham sindimi? Shu bo'yi sal-sal qochishni boshlagan qarichilikda ham mayli. Qishloq, eh, zombi, bugun sening kuning emas ekan, meni kechir. Yo'q, kechirmayman. Qachondan beri zombilar gapiryapti? Qishloqqa, portalni bekor bu yerdan qurdingda, agar mana bu yerdan qurganingda edi, mana bu yerga ikkita, bu yerga ham ikkita, mana bu yoqqa ham ikkita, tepaga ham ikkita va oltita ketardi. Ikkita obsidian tejab qolardik. Hozirgiga o'xshab bitta emas. Har doimgidek ishtori esdan chiqdi. Yo, bu pechkadan menga kim qarab turibdi? Bunisini esa men xatoga qanday ta'riflashni ham bilmayman. Qishloqqa, hammasi joyidami sen bilan? O'zing bilanchi, qo'lingda nima balo olgansan? Qalqoningga nima chizib olgansan, a? Biz qishloqada qo'rqitamiz. Bu yuz meni ta'qib qilayotgandek, nimaga bu yerga qo'yasan? O'zimni yuzim ham shunaqa bo'lib qolgan. Senichi shundan endi men qo'rqamanmi? Kerak. Arti yordam ber, yordam ber, meni cho'kib ketishyapti, cho'chqalar, qayerdasan? Mana bu olmosga qara, qishloqqa. Montajda Putinni qo'shib yubor. Endi esa men va qishloqqa ko'k o'rmon topamiz. Ko'k o'rmonda esa endermenlar. Biz ularni oldiga boramiz. Men esa chachcha qilaman, birgina enderman bo'lib yurish kerak. Hattoki shu qayiqda ham bu yaramasdan yuzi bor. Hozir endi uni yuziga o'tirib olib, pastga tushishimiz kerakmi? Endi o'zini aybi, yuzini internetda ko'rsatmaslik kerak edi. Chopib ketishadi shartda. Shu yuzni urgisi keladimi odama? Yo'q, bajag'ini chiqargisi keladi. Qishloq, seni yuzing esa har doimgidek легендарный. Seni oddiysan. Bachani bir tinga ham olmadingga xafa bo'ladi demaysan. Qo'rq, qishloqqa, yordam ber. Qochishga shuncha qilganim 20 daraja edi deyarli. Hammadan kutsam ham sandan ham kutgandim. Hech qisi yo'q, qaytib kel. Boshqatdan daraja to'plash kerak. Endi shu joydan ham bitta kulgili vaziyat chiqarishadi, YouTube'ga video qilib to'ldi. Hozir xato gapirishdan ham qo'rqasan. Shartta kulgili vaziyat qilib yuborishadi-da. Portalni qur. Ko'rdim. Ender Dragon qur. Chunki biz yo'lga chiqdik. Qishloqqa, hali ham oyoqlaringni suvga tiqib yuribsanmi? Axir suv sovuq, oyoqlaring og'riydigan bo'ladi. Ha, gapirma, o'zi allaqachon mazasi qochgan, qimirlamay qolgan-ku. Men daraxtni sevaman, uni chopish yoqadi. Kim nima desa ham olma daraxti eng zo'ri bo'lib qoladi. Qishloqning ajoyib qo'shig'i uchun rahmat aytib, daraxt chopish ishlarini boshlayman. Menga qara, yo, bu sani yuzingmi? Sama, men taslim bo'lmadim. Menda nom bor edi. Sanlar hamma pachoqsan, menda nom bor. Sen ham shu yuz bilan qiynalmayapsanmi, bechora galyam? Lekin sen menga ishon, bu hali boshlanishi. Men Mayli, siqilma, tuzatib ham qo'yaman seni. Qishloqini yuzini ham chopib ketishdi. Kerak. Menga endi baribir kim qanaqa boqadi, chunki mening yuzim yo'q. Qara ko'rinishini qanaqa o'zgartirib olgan, bilib ham bo'lmaydi qayerdan kim nima qilyapti. Вообще, iyi orqangda.